Zo'r TV'da tomosha qiling. O'zbekistonda ilk marotaba o'tkazilayotgan futbol shou loyihasi saralashni boshladi. Millionlar o'yini bo'lmuş futbol mavzusiga qo'l urishimizdan maqsad futbolchini shu futbol shou orqali taqdirini hal qilish. Ko'pchilikni ongiga shu narsa turib qolganki, faqat pul bilan, pulsiz ham chiqsa bo'ladi. Kam ta'minlangan oilalardan chiqib turib, butun dunyoga tanilgan futbolchilar yetarli. Tez kunda